Assalomu alaykum, Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Sabzini ko'pchiligimiz ovqatga ishlatamiz, lekin hech undan pishirib ko'rganmisiz? Agar siz uchun bu qiziq bo'lsa, keling bugun juda ham mazali sabzli kekschalarni tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib bir dona yirik qizil sabzini qirg'ichcha mayda tishidan chiqarib olamiz. O'tmish-yetmish gram oldindan yuvib tozalangan va qovurib olingan yong'oqni yirik-yirik bo'laklarga kesib chiqamiz. Juda ham maydalab to'g'ramaymiz. Aynan shu ko'rinishda yong'oqlar kekschalarimizga o'zgacha mazza beradi. Endi biskvit tayyorlaymiz. Idishga 2 dona tuxum, 150 gram shakar, choy qoshig'ini uchida tuz qo'shib, ochirib, quyilgunicha yaxshilab ko'pirtiramiz. Mana tuxum quyildi. Endi bunga 100 ml o'simlik yog'i, yong'oq, sabzi, bir choy qoshiq koritsa, ya'ni dolchinni qo'shib, lopatkada ozgina aralashtiramiz. Endi bunga bir stakanga yaqin. Agar gramda yetadigan bo'lsam, 130 gram unni elakdan chiqarib qo'shamiz. Mana shunaqa bazdushni kashasimon massa hosil bo'lishi kerak. Aynan shu xamirdan sabzli tort tayyorlasanglar ham bo'ladi. Kekschalarni shunga o'xshash silikon, temir qoliplarda yoki kapsulalarda tayyorlasanglar bo'ladi. Men bu safar kapsulada tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Endi xamirni qoliplarni yarmigacha quyib chiqamiz. Ushbu kekschalar 180 darajada qizigan duxovkada taxminan 20 daqiqa pishiriladi. Kekschalarimiz pishib chiqdi. Endi sizlarga hozir bittasini bo'lib ko'rsataman. Juda ham mayin, yumshoqqina, hatto ichida sabzisi borligi ham bilinmaydi. Agar siz o'zingiz etmasangiz, hech kim buni mazasidan payqamasa kerak. Bu kekschalarimizni shu holatida iste'mol qilsa ham bo'ladi-yu, lekin ustiga krem qo'yilsa yanada mazali chiqadi. Krem uchun 200 gram muzde yog'li bozor qaymog'i, muzde 1.5 osh qoshiq qo'yiltirilgan sut yoki shakar upasi va choy qoshig'ini uchida vanilin qo'shib, quyilgunicha mikser qilamiz. Maslahatim iloji boricha magazin qaymog'ini ishlatmanglar, chunki ko'pchiligi quyilmaydi va shuning oqibatida krem o'xshamasdan usti uchuvi bo'lib chiqmasligi mumkin. Mana shunaqa quyuqqina krem bo'lishi kerak. Kremni yulduz nasadga qo'yilgan konditor qopchaga solib, kekschalarni ustiga chiroyli qilib quyib chiqamiz. Kekschalarimiz yanada mazali bo'lishi uchun xohishga ko'ra ustiga mana shunaqa karamel qo'yib chiqsanglar ham bo'ladi. Karamel tayyorlash retseptini podskazka va opisaniyada qoldiraman.
Sovigan karamel quyuq bo'ladi, shuning uchun uni bir qoshig'ini ozgina mikroto'lqinli pechda eritib, krem ustidan quyib chiqamiz. Mana kekschalarimiz ham tayyor bo'ldi. Buni albatta oila a'zolaringizga tayyorlab berishingizni maslahat beraman. Chunki kekschalar haqiqatan ham juda ham mazali. Ichidagi sabzi keksimizni qanaqadir yumshoqqina qilib, har bir tishlamda chiqqan yong'oq bo'laklari esa takrorlanmas ta'm berib turibdi. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ba'zi oshxonamiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga va Instagram sahifamizga obuna bo'lib, uni yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.